Akalar, o'sha O'zbekistonda jaydari akalarning mashinasi Damas 0 dan 100 gacha necha sekundda chiqadi? Hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Akalar, Damas avtomobili 0 dan 100 gacha necha sekundda chiqadi? Hozir birgalikda ko'ramiz. 1 2 3. Скорость yaxshi. 92 benzin yuribdi akalar. Ahamiyat berasizlar. Stop. Akalar, mana ko'rib turganlaringdek Damas avtomobili 32.79 sekundda 0 dan 100 gacha erishdi. Akalar, mana ko'rib turganlaringdek Damas avtomobili 32.79 sekundda 0 dan 100 gacha erishdi. Mana shu videoda o'sha 13 Damasga qatnaydigan, Damasni bosib yuradigan o'rtoqlaringga jo'natib qo'yinglar, like bosishni unutmanglar.